ilm-fan rivojlanish deganda hamma narsani g'arb davlatlariga borib taqashadi. Lekin hamma narsa musulmonlarga borib taqaladi desam nima deysiz? Islamic Golden Age, ya'ni islomning oltin davri. Vaqtingiz bo'lganda albatta hafsala qilib o'rganib ko'ring. Agar bugun 0 dan 9 gacha raqamlarni ishlatayotgan bo'lsangiz, biling, buni g'arbliklarga o'rgatgan musulmonlar edi. G'arb Rim raqamlarida yozib, hisob-kitob qilayotgan bir paytda musulmonlar algebra va algoritmlar bilan ishlayotgan edi. Yevropalik tabiblar kasallarni sehr bilan davolayotgan bir paytda Ibn Sino kelasi 600 yil tibbiyotda asosiy darslik sifatida olinadigan kitob ustida ishlayotgan edi. Kapitalizm va iqtisodiyot nazariyasi Adam Smithdan oldin bor edi. Ibn Xaldun allaqachon iqtisodiy sikllar hamda jamiyat taraqqiyotini tushuntirib bergan. NASA bugungi kunda koinotni o'rganyapti. Lekin kamera va teleskoplar Ibn Haythamning yorug'lik qonuniyatlariga asoslangan. Afsuski biz hozirgi kunda ilmga emas, faqatgina trendlarga ergashyapmiz. Videoning asosiy maqsadi bizni kelib chiqishimiz qanchalik buyuk ekanligini va biz ham shu narsalarga erishishga potensialimiz borligini eslatishdir. Bo'ldi, gapim tugadi. Endi yana Reels ko'rishda davom etsangiz bo'ladi.